Toshkentning Oloy bozoridagi sarroflar seshanba kuni 1 AQSh dollarini 6300 so'mdan sotib olib, 6400 so'mdan sotishdi. Shaharning boshqa tumanlaridagi qora bozorlarda ham kun bo'yi dollar 6360, 6410 so'm miqdorida o'ynab turdi. O'tgan yilning bahorida 1 AQSh dollarining qora bozordagi narxi 4000-4200 so'm atrofida bo'lgan va avgust oyida bu ko'rsatkich 4600-4700 so'mga chiqqan edi. Kuzga borib 5000 so'mlik chegaradan o'tgan dollar 2 oktyabrda birdaniga 6000 so'mga chiqib ketdi. Qora bozorda taxminan bir hafta shu narxda hukm surgan dollar yana asta-sekin pastlab 5200 so'mga tushdi. Lekin so'nggi 2 oy davomida dollarning narxi asta-sekin oshib borib 6430 so'mga chiqdi. Toshkentlik iqtisodchi Toshbekning aytishicha, o'zbek so'mining qadrsizlanib borishi eng avvalo mamlakatdagi iqtisodiy vaziyat bilan bog'liq. Endi umumiy tendensiya bor, umumiy tendensiya bo'yicha ko'tarilyapti. Umumiy tendensiya degani iqtisodiyotga nimasini qisqarib borishi, oqimni kamayib ketishi, Rossiyadan boboq mamlakatlardan kelayotganligini, iqtisodiyotni krizis ta'siri. Endi bunga qo'shiladigan bo'lsangiz, mavsumiy sezonli xarakter borda bu yerda. Sezonli xarakterda bu tushib ko'tarilgan bir joylar bor. Ya'ni misol uchun moshinaga narx avtomobilni ochib yuborsangiz dollar narxi tushib ketadi, chunki hamma odam maydalashga tushib ketadi, moshinaga pul to'lash harakatida bo'ladi. Bundan tashqari bir haj, umra mavsumi degan narsalar bor. Bunaqa mavsumlarda dollar narxi ko'tariladi, chunki hammaga misol uchun naqd pul kerak bo'ladi, chiqib ketish uchun. Misol uchun 5000-6000 odam o'zi bilan olib chiqib ketish uchun xorijiy va to'rtdi valyuta kerak bo'ladi. Deydi Toshbek. Iqtisodchi fikricha, bahor arafasida O'zbekistonda dollar ko'tarilishining o'ziga xos ikki sababi bor. Undan tashqari, yana mavsumiy narsalarga, misol uchun qishda, bilasiz, agar misol O'zbekistonda ko'pincha bir kiyim-kechak yoki bir tovar xomashyo aylanmasi qisqaradi. Sababi yangi yaqin yangi yildan keyin odamlardan pul qochgan bo'ladi, narsani olmoqchi bir ishlatgan joy bo'ladi. Bir bahor kelishi bilan bir yoz mavsumlariga yaqin yana bir qanaqadir savdo jonlanadi, odamni kiyim-kechakka sotib olishga harakat qiladi bor puliga yoki misol uchun to'qib turgan imoratiga bir qo'shimcha bir imorat solish harakatida hamma misol uchun qimirlab qoladigan mahalda shu narsa aniq nimasi bo'ladi. Deydi iqtisodchi Toshbek. O'zbekistondagi dollar qora bozorining hayoti erkin. Toshkentning har bir hududida bunday norasmiy bozorlar faoliyat yuritadi. Bu bozorlarning ma'muriyati ham, o'sha yerdagi militsiya xodimlari ham, milliy xavfsizlik xizmati xodimlari ham bozorlardagi valyuta furushlarini yaxshi biladi. Biroq ularga hech kim tegmaydi. Asosan O'zbekiston viloyatlaridan bo'lgan bu valyuta furushlarining o'z tillari bilan aytganda krishalari, ya'ni tomlari bor. Bu krishalar kimligini ham hech kim bilmaydi. Ora-sirada valyuta furushlardan kimlardir yoki ularning krishalari qamoqqa olingani haqida xabarlar paydo bo'ladi. O'zbekistonda dollarning rasmiy va qora bozordagi narxi orasida ham 2 baravardan ko'p tafovut bor. O'zbekiston Markaziy bankining 1 AQSh dollariga 23 fevralda belgilagan kursi 2851 so'mni tashkil qildi. O'zbekistonda aholining banklardan erkin valyuta almashtirish imkoni yo'q. Faqat xorijga boradigan fuqarolarga samolyot chiptasini ko'rsatgandan so'ng har kvartalda bir marta 2000 AQSh dollari miqdorda almashtirish imkoni berilgan. Lekin so'nggi paytlarda o'zbekistonliklar buning ham imkoni bo'lmayotgandan, banklar valyuta sotmay qo'yganidan shikoyat qilmoqdalar.